bular yigitni 12 milliard kiyatirimdan qonunidan yo'q faktlarni qo'yib, manda hamma hujjatlar bor, hozirgacha advokatim hammasi tayyorlab yozib qo'ygan o'sha paytda. Hamma faktlar bilan qonuniy to'lagan narsam, dokumentlar noto'g'ri qilingan deb noqonuniy qilib pul to'latdi menga. Bular shu. Undan keyin shu turga chiqarildi bo'lgan, rastamoshka bo'lgan, rastamoshka bo'lmagan yuklarni, plombada kelgan narsalarni ham noqonuniy olib kelgan deb konfiskatsiya qilyapti. Hozirgacha ancha tovarlarim dokumentga ham o'zi ham yo'q. Ko'p tovarlarim ro'yxatda ham yo'q, yo'q qo'yilgan. Keyin sutdan oldin sotib olgan bular bor-ku tovarlar, hali sut bo'lishdan oldin o'zlari sotib olgan. Sizdan bular konfiskatsiya qilgan, olib qo'yilgan tovarlarni, mahsulotlarni, rastamoshka bo'lgan, bo'lmagan tovarlarni tortib olgan va o'zlashtirgan deb aytmoqchisiz, to'g'rimi? O'ziga olgan. Shunaqa bo'lgan. Bular menga 2 marta harakat qilgan, qamashga 2 marta harakat qilib, hammaga hamma to'g'ri bo'lgan qo'yib olgan. Keyin 12 yil oldin men ishlagan paytimda meni nachalnik postim bo'lgan. O'shandan ular pokazaniya olgan. Yoki bilmayman, ularga shunaqa 250 dollardan 3 oy pora bergan ekanman deb 12 yil oldingi narsani ko'tarib, o'sha bilan ugolovni ochib meni qamagan. Bu 2009da bo'lgan. Bular meni 98-yildagi holat bo'yicha qamayaptida, bitta bola qamoqqa tushgan, o'shandan pokazaniya olyaptida. Shu odamga pokazaniya beriladi. Yaxshi yo'l bilan ishlolmagandan keyin buni qasrga qilib, ugolovni ochib, keyin olib kirib. Sizni tergov paytida qiynoqqa solganmi bu odam? Qiynoqqa solgan, meni jahllarga ilinayotgan bular. Akam qamagan bo'lsa, men bilan hech bir odamni bekorlikka turib qamavordi. Hozirgacha aviaga qochib yurgan bolalarim bor, hali begunoh oilasiga kelmay yurgan bolalar bor hozir. Mana shu tufayli, shu yigit tufayli. Mana shu tufayli. Bitta o'qimaganki, buni javobat bilan bilib qilgan javobat. Tergovchilardan tashqari javobat mana qamalishni so'rog'idan chaqirgan tergov xonasiga, mana sizga pokazaniya bo'lyapti degan. Bo'lmagan bu narsa desam, so'rog'i o'tib ketgan, so'rog'idanni qo'yib beravering, devani yopishimiz kerak deb mana aldab qo'yib qo'ydirgan bular. O'sha bo'yicha golovni ochib, keyin qamalgan mana. O'ksam aka, mana 25 kirib. Necha yil olgansiz o'shanda so'rog? 10 yil bergan so'rog menga. Hamma sudda oldin mana o'sha aytgan narsani to'lab qo'ysam, so'rog berib, mana jazo qo'yganasan bular. Ya'ni qancha mablag' to'lagansiz? Bitta o'sha paytda 17 milliard so'm bo'lgan. Bu bitta 10 million dollar atrofida edi. Shuddagi pullarim hammasini qanchadan olgan bular, ichib olgan. Qarz deb olgan, to'g'rimi? Bular uchun bankda turgan, mana pulim hammasi bankda bo'lgan. Unaqa ko'chada yashirib, nima qilmagan, hammasi qonuniy qilingan ishlar bo'lgan. Advokatimda hamma hujjatlar bor, o'sha har bitta holat bo'yicha javob berilgan, to'g'ri qilingan, to'g'ri sanaladigan bor hozirgacha. Lekin ko'p tovarlarim haligacha yo'q, mana ekskavatorlar bor edi, yangi olib kelganim, unga tamojaga ishi to'lanmaydigan narsa, shuni ham noqonuniy kelgan deb ularga konfiskatsiya bor yo'q hozir. Davlat hisobiga ham o'tmagan. Kimlargadir o'zlar sotib olgan. Yerlarni sotib olgan bular, To'xtam Muhammad yerlarini olgan, o'g'lim qamayman deb pul olgan, 1 million pulni o'g'limga tergov xonasiga olib keltirib, magazinlarni sotganini eshitib qolib, o'sha pulni olib kelib berdi, ularda ham olgan bu tergovchi bilan. Yana bir ikkita bo'ldi, qo'shnim anaqalari bor uni, sheriklari. Hozirgacha shu yerda yutdi. Buni sudga murojaat qildingizmi shu masala bo'yicha? Men endi nima qilmoqchiman bu narsani? Advokatlar bilan gaplashib qilmoqchi edim. O'zingiz ham qarzdor bo'lib qolgan, so'rim boshqa odamlardan, tanishlaringizdan shu masalada. Qarzdor ham bor, o'zim qancha olib ketgan, undan tashqari odamlardan ham olib bor edik, begunoh odamlarim olib ketdi qancha. Undan tashqari o'zimni kompaniyam bor edi, ko'vga olib kelardim, ko'vga hammasi o'zim edi, yana bir ikki kompaniyalarni o'zim o'ta dilder edim. Man logistikadan tashqari keyin o'zim dilder bo'lganman debman, ko'vga kompaniyasi bor-ku, o'liga zulmat qatlarlar olib keladigan, mashinada olib keladigan, o'shalarni dilder edim man O'zbekistonda. Keyin Rossiyadan mana Agbis tashiridan, Agbis olib kelardim. Turkiyadan ham Hakam Plus degan dilder bo'lganman, undan plastik mahsulotlar, santexnikalarni olib sotardim. 30 ta pullar hammasi. Undan tashqari logistika bilan shug'ullanardim.